bir sahroya ayolning o'g'ilchasi sho'x ekan. Undan zarar ko'rmagan biror kuni yo'q ekan. Qozondagi taomin tepib qochib ketarkan, meshidagi suvini sepib qochib ketarkan. Qarg'ar ekan onasi qilolmasdan epini qirqib qochganida kir yoyadigan ipini. Hoy, hoy ipimni qirqmagil. Qalbingga ilm to'lgur. Hoy meshimni teshmagil. Ka'baga imom bo'lgur. Hayvon dumin kesmagil, beozor bo'l, to'g'ri yur. G'arib yo'lin to'smagil. Ka'baga imom bo'lgur. Demas ekan, juvan mark, haromi, maraz o'lgur. Bitta ekan qarg'ishi. Ka'baga imom bo'lgur. Niyat ketdi, vaqt ketdi. Misli yel yo shabada shu ayolning shu o'g'li imom bo'ldi Ka'baga. Ne-ne shohu sultonlar orqasidan turib g'oz unga iqtido qilib o'qir edilar namoz. Bolangizni so'kmangiz. Duo qiling bolani. It eşek deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasulullah dediler, yüzlerden yağıp nur, bolalar bu cennetnin gülü rayhanlarıdır. Doğru, bazı gülü rayhanlar ham küydürer, şohligi artıp getse caningizden tuydurar. Babam derdi, bolanı sokuş asli emas ep, cahlingiz çıksa aytin, nadan ya ki humpar deb. Boy bulgur, kupaygur deyin. Aslo demang o'l la'nat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Ixlos bilan qilingan har niyating ushalar. Har gapga ko'kda amin deb turar farishtalar. It desangiz it bo'lib o'zingizni qopadi. Eshakdan eshak har kim o'z tilidan topadi. Farzandingiz bilan el faxrlanib yashasin. It eşek fe'llaridan Parvardigor asrasin. Olim, shoir, hunarmand, polvon bo'lsin bolalar. Yurtga kerakli halol inson bo'lsin bolalar. Bolangizni so'ksangiz, poshsho bo'lgur deb so'king. Olim bo'lgur, Xizrga oshno bo'lgur deb so'king. Tildan chiqqan har so'zda ma'rifat ziyo bo'lsin. Hatto so'kishingiz ham yaxshi bir duo bo'lsin.